Hunardan ungan rizqning unumi barakasi ko'proq bo'lishini bilamiz, eshitganmiz. Aynan mana shu biz hozir oldi turgan Behzod aka Madrayevning xonadoni ham aynan shu o'z hunarining orqasida nafaqat o'z ro'zg'orini tebratyapti, balki mahalla ko'yiga ham bu jarayonga yordam beryapti. Ya'ni hunarni ularning farzandlariga o'rgatish orqali, yana shuni ta'kidlashimiz mumkinki, aynan Husanning xatti-harakatlari bilan bugun Yangiyo'l tumani o'sha tur yo'nalishlarga ham kiritildi. Demak, Yangiyo'l tumani deganimiz usta xonadonda bo'lmaslik mumkin emas. Biz bugun usta xonadonda ham bo'lamiz. Mana hovliga kirgandan boshlab o'sha hunarmandning oilasiga xos bo'lgan muhitni sezishingiz mumkin ustaning o'zlari. Assalomu alaykum. Behzod aka, salomatmisiz? Rahmat. Hovliga kiraverishimdan endi hayrat boshlangan. Mana bu aynan sizning mahsulotlaringiz bo'lgan o'rindiqlarni ko'rib, usta, endi pandemiya sharoiti bu hovli ham turistlarni sog'inib qolgandir. Oldin g'ujum bo'lar turistlar, hozircha endi boshlamoqchimiz. Yengillashgan sari aloqa qilyapmiz turistlar bilan hozir. Endi shuni yana yo'lga qo'yamiz, xudo xolasa. Hozir siz o'sha pandemiya sharoitida bo'sh qoldingizmi? Yo'q, biz bo'sh qolganimiz yo'q, biz to'xtaganimiz ham yo'q umuman. Pandemiya sharoitida bir kunga ham dam olganimiz yo'q. Birinchidan, buyurtmamiz katta edi. Ikkinchidan, sohanamiz uyda bo'lgani uchun bemalol sharoitda ishladik. Shogirdlarim bilan shu pandemiya sharoitiga qoidasiga rioya qilgan holda bir kunga ham to'xtaganimiz yo'q. Qanaqa mahsulotlar ishlab chiqaryapsiz bugun? 80% ildizdan ishlaymiz. Ildizdan shu nima kirsa, idish tovoqdan tortib stol, hozir ko'rganingiz mana o'rindiq, soatlar, suvenir, bitta yo'nalishni to'xtab qolganimiz yo'q. Bu faoliyat qanday boshlangan o'zi? O'zi kasbim injener texnolog, iqtisodchiman. Bu hobbiyimmi, hozir biznesga aylantirib oldim. Keyin o'zim soham bo'yicha Moskvada ishlab yurganimizda shogird tushdik. 10 yil shu hunarni daraxt ildizidan yashaydigan ishi sirlarini mukammal o'rganib, mana uyga kelganimizdan keyin shu narsani yana davom etyapman. Talab kuchli bo'lgani uchun mukammal o'rganib, shuni mana shu uy sharoitida birta stanoklar olish boshladik. Shogirdlar chiqarishni boshladik. Mana hozir aytib o'tishim kerak, Behzod aka o'sha modern uslubda ishlayotgan hunarmandlardan, buni uylaridagi, hattoki mana uskunalardan, texnologiyalardan ham bilsa bo'ladi. Bu qanaqa texnologiya? Bu yangi chipu rover deyiladi. Buni Xitoy davlatidan shartnoma asosida olib keldik hozir. Bizi hunarmandchilikka qo'l mehnatini hozirgi zamonamiz rivojlanganku, shu sababli biz zamonaviy uskunalar yordamida qilishimiz, yangicha uslubda ishlash. Birinchidan ishni yengillashtirish ozgina, ish vaqtidan yutish. Keyin noyob narsalarni, biz qilolmagan narsalarni bu mashinkalar qilib bera oladi. Xo'p, biz texnologiyani o'sha texnologiyalar bilan ishlagandik, shundorligi oshishini bilamiz. Demak, kamroq vaqt sarflanishini, lekin aynan texnologiyada vaqtni o'sha tejash orqali biz nima deydi, mahsulotni qiymatini yo'qotmaymizmi? Yo'q, yo'q, albatta yo'qotmaymiz. Bu hamma mahsulotimiz uchun ham emas. Bu 20%gina mahsulotimiz uchun bunda hunarmandchilik yo siz xuddi o'sha mehnatni qilasiz. Sal kamroqda emas, bu yerda faqat vaqtdan yutasiz. Kompyuterlarda, internet orqali ishlashni bilish kerak. Bu ham mana kompyuter orqali ishlaydi. Shuni yoshlar baravar olib ketsin. Zamonaviy texnologiya hunarmandchiligi baravar olib ketsin degan maqsadda olindi. Mana hovlida keyin o'sha mashhur stolni ham ko'ryapman. O'sha 180 yillik daraxt ildizidan tayyorlangan. Buni o'zingizga olib qo'ydingizmi? Sotilmadimi? Bu sotilgan, egasi bor. Pandemiya paytida olib ketish olmadi. Mijozimiz o'sha Qo'qondagi festivalni internet orqali ko'rgan, topib keldi uyga. 2 kun mehmon bo'lishdi bu yerda. To'lovlarini qilib qo'yishgan. Endi mana shunday katta o'sha mehnati, xizmati ko'proq bo'lgan yangicha mahsulotlarni buni nimaga qarab belgilaysiz narxni? Endi buni mijoz o'zlari belgiladi. Xabaringiz bo'lsa, Qo'qonga olib chiqqanimizda ham shuni biz 10 ming dollar narx qo'ydik chet elliklar uchun. Kamdan kam uchraydigan daraxt ildizi. Bu tosh orasida juda yaxshi saqlanadi. Yana uzoq yillar yashaydimi? Yana bu yana bir 300-400 yil indamay turadi. Shuning uchun ham Saudiya Arabistonidagi xususiy muzeyi bor ekan. Noyob narsalar yig'ishar ekan, shu muzeyimizga qo'yamiz degan maqsadda olishdi. Behzod aka, hovlini o'sha jihozlar umuman olganda bezalishi, dizaynini ham e'tiborimni tortib, bu ham o'sha aynan ma'lum bir maqsadlar yo'lida qilinganmi? Turistlarga master-klass deyiladi, mana uyinda shu ishlab chiqarish jarayonini ko'rish shu xonadonda o'tiladi master-klass. Shunga kuchli bo'lgani uchun kelganda biz ularga master-klass ko'rsatib berdik, ishlash jarayonini ko'rsatdik. Haqiqatan ham mana shu hunarmand,
mana shu to'nqanchani olib yobonsam ildiz olib yasayapti deb xursand bo'ldi. Keyin yashash sharoitingiz qanaqa dedi. Biz qanaqa, biz haqiqatdan ham shunaqa yashaymiz. Mijoz kelganda, turistlar kelganda ham, o'zimizning xalq kelganda ham havas kelsin. Kelganda haqiqatdan mana ustani o'zini yasagan stollar turibdi. Antga gulega deganlar qo'yib qo'ygan ekan, dam oladigan joy qilib qo'ygan ekan, turist aytibdi. Haqiqatdan ustalar shunaqa yasaydimi? Biz albatta sizga qarab baho beradi, albatta u chetga chiqadi, gapiradi u narsani. Maqsad shuki, biz qolganlar o'rnak bo'lishimiz kerak. Biz faqat o'zimizning nomimizdan emas, men usta emas, men masalan mana shu yangi yo'lda tursam ham, men o'zbekistonlik, o'sha yangi yo'llik shunaqa yashaydi ekan bular degan fikr bilan ketish kerak. Maqsad o'sha bo'lgan. Dam olish ham ketishi mumkin, ish jarayonini ham ko'rishi mumkin. Ey, mana boya ko'rasan, muzeyimizga borib, mana narsa xarid qilishi ham mumkin. Bu adashmasam o'sha sayyohlar uchun tayyorlangan alohida hovlicha bo'lsa kerak. To'g'ri, shu dam olish uchun qilingan joyimiz mana, boya aytib o'tgandek. O'zimiz shogirdlarimizga ham, shogirdingiz ham kelib o'tirganda havas qilish kerak. Haqiqatan ham men ham usta bo'lsam, shunaqa natijalarga erishish degan maqsadim o'sha yoshlarni qiziqtirish. Boya o'sha pandemiya sharoiti ishlari to'xtab qoldimi deganimda, yo'q, to'xtamadi, ishlashni davom ettirdim dedingiz. Endi buni asosan xaridorlar bu chet ellilar bo'lgandan keyin qayerda sotdingiz? To'xtab qolmasligi uchun biz ichki bozorga ishlashni boshladik. Mana kafe, restoranlarga moda deymizmi endi, hali noyob ovqatlarni yog'ochda berish. Mijozlarni jalb qilish maqsadida birinchidan, ikkinchidan ekologik toza, Yevropadagi turistlardan mana o'rnak olib qilyapmiz, lekin nimaga biz qilmaymiz shu narsani? O'zimizda shu idishroq ishlab chiqarsa bo'lar ekan. Odamlarimiz qanaqa tushundimi, o'rganyapti? O'rganyapti, juda qiziqish. Hozir ichki bozorga boshqa narx bo'lgani uchun hozir biz ham oshlaganlar, tarelkachalar, likopchalar, hamma narsani arzon narxda ishimiz to'xtamasligi uchun. Albatta, o'sha ham xarajatni, ham harakatni qoplash kerak degan degan maqsadda to'xtam shu biz ichki bozorga ishlashni boshladik. Faqat kafelarga emas, misol uchun restoranlar emas, mehmonxonalarga. Mehmonxonalarga biz taklif bilan chiqdik. Ekologik toza idish-tovoqlaringiz yog'ochdan qilib beramiz. O'zimizda ishlab chiqarilgan, mana o'zimizni daraxt ildizlaridan bo'lgan narsa deb chiqdik. Ma'qul keldi ularga. Ular biz bilan shartnoma tuzishdi, mana mehmonxonalarga boshladik. Chet ellar ham shunga qiziqyaptiki, mana mehmonxonaga ham jurnalist stoligidan tortib, veshilkasigacha, dekoratsiya qilib berishimizgacha, idish-tovoqlarigacha qilib beryapmiz. Mana hattoki o'zimizda Xudoga shukr, mana Toshkent City'da ochilgan eng katta mehmonxonamiz Hilton. O'sha yerda ham bizni ishlagan jurnalistlarimiz turibdi 6 etajida. Boshqa mehmonxonalarda ham bor hozir. Yanada kuch beradi mana shunaqa katta-katta o'sha binolarda. Men g'ururlanib aytaman, Hilton mehmonxonasida biz yasagan stollarimiz turibdi deyman. Biz shogirdlarimiz ham g'ururlanib aytadi. Shogird bo'lsam ham mana shu stolga mening qo'lim tegan, tozim yasaganman, qayerda turibdi bilasizmi deydi. Faxrlanib aytadi, ota-onasi kelishadi. Rahmat senga, haqiqatan ham deydi. Mani bolam shunda yasaganda shuni deydi, g'ururlanib aytadi. Ana unda zavqlanasiz-da, yanada ishga qiziqish katta bo'ladi. Yoshlarni ham shunga o'rgatishimiz kerak-da. Muhimi siz mana shu hunarmand sifatida bugun shu mamlakatda yaratilgan hunarmandlar uchun yaratilgan imkoniyatlarni, o'sha kuchini, ta'sirini sezyapsizmi? Albatta, juda katta. Men buni yashirmasdan mana shunday aytamanki, men o'zim shuncha yil shogird bo'lib yurgan bo'lsam, shu sohani Moskvada ishlamoqchi edim. Lekin O'zbekistonga kelganimda ishimiz kontraktni tugab kelib, O'zbekistonda mana shu ishni boshlagandan keyin juda xursandman, hamma eshiklar ochildi. Kredit olmoqchimisiz? Marhamat, bankka borasiz. Telefon qilyapti, qancha kerak senga? Men nima olmoqchiman mana? Bankdagilar shu darajada qilib berishdiki, bizga qanaqa uskunalar kerak sizga? Menga shunaqa uskunalar kerak. Xitoyga borish sharoitim yo'q. Ular o'zlari aloqaga chiqib, bank, tasavvur qiling, mana shu darajada mijozni o'ylashyapti-da, shu kompaniyani topishib, menga kelishyapti, mana aka, olasizmi shu narsani? Gaplashib beraylikmi? Tayyor. Xohlasangiz. Bundan keyin qanday ishlamaslik? Qanaqa ishlamaysiz, albatta. Fikrlar ham kelaveradi, mana shogirdlarim ham xursand. Qancha yangi uskuna olib kelsangiz qiziqish oshadi. O'sha aborigenlarni o'quv markazlari bor ekan. Xitoy kompaniyasi ochgan ekan, o'qitib beramiz dedi. Shogirdlarim borib, mana 2 oy vodiyda Namangan shahrida o'qitib ham keldi. O'qitib ham kelishdi hammasi. Bo'lmasa o'sha ustaxonani ham bir ko'ramiz. Marhamat, yuringlar. Bugungi kundagi zamonaviy ustaxonalar shunaqa bo'lar ekanda. Shunaqa, hozirgi yoshlarga o'rgatish maqsadida mana boya aytganimdek, logotip yozishlar narsangizni chet elga yog'ochga yoza olmaymiz. Lazer hisobida mana o'zimizni logotipimizni qo'yamiz. Endi mana shunaqa noyob narsalarni xohlashyapti. Mijoz xohlasa nimaga qilmaymiz? Shuning mana yoshlarimizni o'rgatdik, ko'rib turibsiz. Qancha bor shogirdlaringiz bugun? O'zi 32 ta, 12 tasi mustaqil ishlayapti. Bu shogird deganda o'rganyapti emas, professional darajaga yetgan, bular uje oylik ishlayapti. Mustaqil bo'lib ketishmadi. Siz bilan ishlaymiz deb o'zlarini yarasha oyliklari bor, shu yerda ishlashyapti. Aynan bizning ko'rsatuvimiz uchun maxsus islohotlar amalda.
Katta rahmat. Xursand bo'ldik. Endi muzeyga boramiz. Albatta, marhamat. Mahsulotlarimizning oxirgi jarayoni shu yerda. Aha. Do'kon. Do'kon desak bo'ladi. Showroom deymiz ham, ham muzeyimiz. Tabiatga ziyon yetkazmayapmizmi? Yetkazmayapmiz, qarang. Bizniki biz daraxt kesmaymiz. Umuman, biz yer tagidan daraxt ildizini kovlab olyapmiz. Bizni hech kim kovlab olmagan O'zbekistonda bu narsani. Hech kim daraxt ildizidan hech narsa yasalmagan. O'tin ham qilishmaydiki, negaki, ichida tosh bor, qum bor, obrabotka qayta ishlash ildizi juda qiyin. Kesib bo'lgan daraxtlar, lekin undagi go'zalligi chiqarish bor, juda katta. Men shogirdga o'rganganman. Bizda yo'qligi uchun shu narsani biz O'zbekistonda yangilik qilib chiqardik shu narsani. Masalan, mana shu narsa chet elga borishadi-da, esdalik olib kelishadi shu narsani. A bizda ishlab chiqaryapmiz mana shu narsani. Chet elda misol uchun 200 dollarga emas, a bizdan sen 200 ming so'mga olasan. Bizga mana mehmonxonaning direktori telefon qilib, siz shunaqa yasirgansan. Biz ko'rib keldik mana Turkiyada mehmonxona ildizdan qolgan idish-tovoqlarga chiqib qolgan. Qila olasizmi deydi. Nega qila olmaymiz? Mana endi biz hozir har birta otel, mehmonxonalar chet eldan olib kelishmaydi, importni. O'zimizga buyurtma berishyapti, biz o'zimizda ishlab chiqaryapmiz. Birinchidan o'zimizni xomashyo. Ikkinchidan o'sha o'zimizni hunardmandlar yasagan narsa. Aynan qanday daraxtlarni ildizi qoladi? Hamma meva daraxt, 80% bizniki meva daraxt. Yevropada ham kuchli, qimmat turadiki meva daraxtdan. Bu endi bizning hobbiyim, svetilnik, bu ham yong'oq daraxti. Suvenir, suvenir. Efli bashnasini qilganmiz. Yog'ochdan bu ham hammasi. Qancha vaqtda tayyorlangan bu? Buni 12 kun vaqtimiz ketdi. Mana boyaga aytganim, lazer ustanovka zamonaviy yog'ochchi shu darajada biz kesishimiz qiyin qo'ldi. Lazer ustanovkada mana shuni o'zini bir kusok-kusok qilib kesib oldik, bo'g'inlarga bo'lib, keyin yig'ib shu darajaga keltirdik. Qarang, hunarmandchilikni allaqachon ko'ryapmiz. Ko'sta emas, katta biznesga aylantirgan o'sha hunarmandlardan, ustalardan birisiz. Bu, demak, sizning qo'lingizda ishlaydiganlar qanaqa daromad? Studentlar bor, o'zimiz jiyanlarim, ukalarim, yoshlar bor, maktab o'quvchilari ham bor. Pandemiya o'yda o'tirganlar, ular 1.5 milliondan 8 milliongacha oylik oladigan shogirdlar bor. Hatto ham o'rganadi, ham daromad. Ham o'rganadi, ham daromad qiladi. U shuning uchun ham qiziqishyapti. Shogird zerikib qolish kerak emas. 6 oy 7 oy sizni yurib ketib qolish kerak emas. Shuni qiziqtirish bilish kerak. Sen qo'lingdan mashlikopcha yasash keldimi deymanman. 5 kunda o'rgansan menga, mana shuni ko'rsatsan, narxi shuncha. Xohlasang 10 ta yasa ber. Aha. Ana u uji keladi, uji dangasalik qilmaydi. Ishga boraymi, bormaymi demaydi. Shuni mukammal o'rganadi. Siz bozorga taklif bilan chiqasizmi? Taklif bilan chiqaman. 100% o'zimni. Bozori bo'lmasa-chi undan keyin? Yo'q. Qo'rqmaymiz. Misol uchun shunaqa narsalarim bor, 2 yilda sotilmagan narsamiz ham bor. Vaqt kelib, shu narsa 10 barobar qimmatga ham ketadi. Bu birinchidan aynimaydi, o'zining xususiyatini yo'qotmaydi, turaveradi bizda. Ijod kelaveradi, ilhom kelaveradi. Kundan kunga yangi narsa kiritishimiz kerak-da, biz mana yangi narsa chiqaraveramiz. Shuni orasi, agar siz yangilamasangiz, sizga mijoz kelmaydi. Eskilardan ham qo'rqmaymiz. Eng zo'ri eksportni boshladik. Onlayn boshlagandik. Dubayda mana 2 ta do'kon ochildi. Hozir birinchi partiyani jo'natyapmiz. O'zbek hunarmandi deb nomimizni qo'yib chiqardik. Aynan o'z do'koningiz. O'zimizning do'koni. Ular brend emas, haqiqatan ham O'zbekiston hunarmandi degan brend bilan. Ikkinchi hozir yana bitta eksportimiz bor. Jarayon pishdi desak ham bo'ladi. Qo'l qo'ysak bo'ldi. Izroilga hozir ko'rsatgan bo'yaglaganlarimiz bu eksport. U ham ularning chizmasi bo'yicha ular xohlagan narsani qilib beryapmiz mana. Shuning uchun biz hali qo'rqamiz demayman. Buyog'iga xudo xolosa ichki bozor mana o'zimizniki hozir vaqtimiz yetmayapti. Yana kengayapmiz. Usta shogird maktabi ochyapmiz. Tuman hokimiyati bizga bino ajratib berdi. Hozir shuni ta'mirlash ishlari olib borilyapti. 50 ta shogirdga o'qitishga sharoit. 25 ta qiz bola ayollarga. Buna uyimizda ham boya ko'rgan ayollarimiz yog'laydi. Qizlar qiladigan ishlar bor hunarmandchilikda. Yana bitta yo'nalishimiz bor edi, niyatimiz bor edi. Nogiron bolalarga bu uy sharoitida qilsa bo'ladi o'tirib. O'shani u nogironlarga xudo xolisa o'rgatmoqchiman. Bepul o'sha ishxonangizga borib ko'raman desa, mashina ham anaqa tashkil qildik hozir shu narsani. Yaxshiki, iloh mana shu yaxshi niyatlaringizga yetib yuring, bu yo'lda charchamang. U juda katta savobli ishga qo'l urgansiz, o'zbek hunarmandchiligi bu. Siz bu doim mana shu hunarmandchilikni eslab yurishsin, bu butun nom dunyoga tarqalsin. Sizga rahmat katta.